Aka mana dokument, hammamizga dokument. Mana men o'rmon xo'jalikka bo'lim boshlamoqchiman. Oyog'i yerdan uzilgan daryo trans xodimi. Bechora haydovchini katta bosqinchini ushlagandek ushlab so'roq savol qilishdi. Gay proverka dokumentov deb haydovchini to'xtatdi va qolganini videoda ko'ring. Inson qadriga achindim. Shu forma kiyib olganlar biz to'lagan soliqlardan oylik olib ishlaydi. Holat Yakkabog' tumanida bo'lgan aytilmoqda. Nima gap? Yo'q, nima men dokument olib qo'yish tushunmadim. Qani dokumentingiz? Tushunmadim aka. Ey, men dokumentim yo'q. Qissam nima qavlaysan? Men qarang. Nima qissam qavlayapsan? Men dokumentimni olib qo'yapsan. Tushunmadim. Nima qissam qo'lim tiqyapsan? Ey, qolvan. Nima qissam qo'lim tiqyapsan? Mashinani ochyapti hozir. Mashinani ochyapti. Nima qissam nima qo'lim tiqyapsan? Mashinamizni ochyapti hozir. Mani qissam nima qo'lim tiqyapsan? Haqqingiz bor, nima haqqingiz bor? Mashinani ochish. Hali mashinani ochgan, o'zi ochgan ekan. Nima qissam qo'lim tiqyapsan? Yo, siz nimaga meni mashinani? Nima qissam nima qo'lim tiqyapsan? Mashinimni ichigini ochgan yo'qmi? Qo'lim tiqyapsan. Men operatorga tushirgan oldi. Nima qissam nima qo'lim tiqyapsan sen? Aka, nima qilasiz aka? Aka, hamma ishlayman, ishlayman. Men dokumentimni olib qo'ydim hozir. Hammamiz urug' xo'jaligimiz ustidamiz. Ey, aka, taksi bil ko'tar yurmaydiku mana. Odamlar aytinglar sizlar o'zlaring. Taksi bil ko'tar yurmaydiku. Aka, taksi qilmayman, umuman taksi qilmayman. Umuman taksi qilmayman men. Birga ishlaymiz biz hamma. Men dokumentimni ko'rsatyapman sizga men aka. Qo'ying, ko'rmayman men aka. Aka, xudo bor tipim g'anshoda meni mashinamga. Agar siz mindirgan bo'lsangiz, sizni xudo ursin. Xudo ursinmi sen mindirgan bo'lsang? Agar o'sha odam. Mana xudo ursinmi sen mindirgan bo'lsang? Shu bunga voriya bo'layapti men. Agar shu bunga sen mindirgan bo'lsang. Agar o'shani mindirgan bo'lsang, to'rtta mana shunaqa. Bo'ldi. Agar sen mindirgan bo'lsang, xudo ursin. Bo'ldi. Sen mindirgan bo'lsang, xudo ursin. Aka, men mindirgan bo'lsam, xudo ursin deyman sizga. Shu gapingiz yo'q bu. Prezident taklif qilgan yo'nalishlarda poyezdlar qatnovi bugundan yo'lga qo'yilmoqda. Prezident joriy yilning 21-22 yanvar kunlari Buxoro viloyatiga qilgan tashrifida Olotga yo'lovchi poyezdlar qatnovini yo'lga qo'yish bo'yicha taklif bergan edi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining ma'lum qilishicha, joriy yilning 25 yanvardan boshlab Toshkent-Olot-Toshkent yo'nalishida haftasiga 4 marotaba yo'lovchi poyezdlar qatnovi yo'lga qo'yiladi. Unga ko'ra, haftaning dushanba, seshanba hamda payshanba juma kunlari Toshkent-Olot yo'nalishida 26 yanvardan boshlab esa haftaning seshanba, chorshanba juma va shanba kunlari Olot-Toshkent yo'nalishida yo'lovchi poyezdlar qatnovi boshlanadi. O'zbekistonda prezident saylovlari oktyabr oyida o'tkazilishi mumkin. O'zbekistonda prezident saylovlari oktyabr oyi 3-10 kunligining 1-chi yakshanbasida o'tkazilishi mumkin. Ushbu masala Qo'yi palatadagi siyosiy partiyalar fraksiyalari yig'ilishida muhokama qilindi. Avval dekabr oyi 3-10 kunligining 1-chi yakshanbasida o'tkazilar edi. UzAuto yangi Chevrolet Tracker'ni savdoga chiqardi. UzAuto Motors yangi Chevrolet Tracker'ni savdoga chiqardi. Yangi crossover birinchi navbatda o'zining zamonaviy dizayni, xavfsizligi va tejamkorligi bilan xaridorlarni jalb qilishi kutilmoqda. Shuningdek, uning qulaylik va samaradorlik xususiyatlari ham oshirilgan. Xususan, yangi Tracker'da panorama lyuk, svetodiodli chiroqlar, 8 dyumli ekranli audio tizim, orqa kamera va boshqa ko'plab qulayliklarni topish mumkin. Tracker zamonaviy 120 3 ot kuchiga ega bo'lgan 3 silindrli esotis turbometr bilan jihozlangan bo'lib, uning yonilg'i sarfi 100 kilometrga 5,5 litrni tashkil etadi. Avtomobil shuningdek 6 pog'onali avtomatik uzatmalar qutisi, kalitsiz ochib yopish va o't oldirish, ekologiyani asrash va yoqilg'i tejashga mo'ljallangan start-stop tizimlari bilan jihozlangan. Yangi Chevrolet Tracker 2021 yilning 25 yanvar sanasidan boshlab 2 komplektatsiyada savdoga chiqarildi. Chevrolet Tracker'ning boshlang'ich komplektatsiyasi 145 million 130 ming so'mdan boshlanadi. LT komplektatsiyasi 193 million 43 ming 478 so'm. Ayni damda kompaniya boshlang'ich komplektatsiya avtomobillari sotuvda yo'q, lekin xaridorlardan buyurtmalar qabul qilinmoqda. Yetarli miqdordagi so'rovlar jamlanganidan so'ng kompaniya ushbu avtomobillarni xaridorga yetkazib berilishini ta'minlaydi. Rossiyaga kimlar kira olmasligini bilasizmi? Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabariga ko'ra, chet el fuqarolarining Rossiya hududiga kirishini taqiqlashning asosiy sabablari etib mamlakat hududida noqonuniy bo'lish shartlari buzilishi va noqonuniy mehnat faoliyati ko'rsatilgan. Chet el fuqarolarining Rossiya Federatsiyasiga kirishiga yo'l qo'ymaslik to'g'risidagi qaror qabul qilishning asosiy sabablari vaqtincha bo'lish shartlarini buzish, shuningdek mamlakatimizda noqonuniy ish faoliyatini olib
borishdir. Ta'kidlanishicha ularga nisbatan bunday qaror qabul qilingan chet elliklarning aksariyati Rossiyaga vizasiz kiradigan yaqin xorij fuqarolari. Ichki ishlar vazirligining ma'lumotiga ko'ra 2020-yilda Rossiyaga 189 ming chet ellikka nisbatan ushbu chora ko'rilgan bo'lsa, 2019-yilda esa 250 mingdan ortiq odam kirishi taqiqlangan. Avvalroq 23 yanvar kuni Rossiyada mehnat patentlari bilan ishlaydigan chet el fuqarolari 2020 yil 11 oy davomida mintaqaviy byudjetlarga 43.5 milliard rubl miqdorida pul o'tkazgan haqida xabar qilingan edi. Toshkentda Spark va 2 Cobalt to'qnashdi. Joriy yilning 25 yanvar kuni soat 9:20 da 102 raqamiga kelib tushgan xabarga ko'ra Toshkent shahar Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasida joylashgan Gudzon do'koni ro'parasida haydovchi 1997 yilda tug'ilgan fuqaro Cobalt rusumli avtomobilda harakatlanayotib, qarshisidan kelayotgan haydovchi 1971 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi yana bir Cobalt rusumli hamda haydovchi 1995 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Spark rusumli avtomobillar bilan to'qnashgan. To'qnashuv natijasida Spark rusumli avtomobil haydovchisi va ushbu avtomobil yo'lovchisi 40 yoshli fuqarolarga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Mazkur yo'l-transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlar tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, to'qnashuv sabablariga aniqlik kiritilmoqda. Braziliyada bortida futbolchilar bo'lgan samolyot halokatga uchradi. 24 yanvar kuni Braziliyada samolyot halokatga uchradi. Manbalarga ko'ra, samolyot bortida Braziliyaning 4-divizionda harakat qiladigan Palmas klubining 4 nafar futbolchisi va prezidenti bo'lgan. Ularning barchasi, shuningdek, uchuvchi ham halok bo'lgan. Lukas Praxades, Gilmere Noy, Ranuli va Markus Malinari, klub prezidenti Lukas Mera, shuningdek, uchuvchi bo'lgan samolyot xususiy uchish-qo'nish joyidan uzoq bo'lmagan hududga qulagan. Tirik qolganlar yo'qligini e'lon qilishdan afsusdamiz, deyilgan klub bayonotida. Samolyot Takantins shtatida havoga ko'tarilganidan so'ng darhol qulab tushgan. Futbolchilar Gayaniyaga uchrashuvga yo'l olgan bo'lishgan. Halokat sabablari haqida tafsilotlar berilmagan. Hindiston va Xitoy harbiylari o'rtasida qurolli to'qnashuv sodir bo'ldi. Hindistonning tog'li Himalay mintaqasida Sikkim shtatidagi Nakula dovonida Hind va Xitoy chegara qo'shinlari harbiylari o'rtasida to'qnashuv yuz berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Xitoy xalq ozodlik armiyasining harbiylari Hindiston hududiga bostirib kirishga urinishgan. Hind harbiylari ularni to'xtatgan. To'qnashuv natijasida 20 nafar Xitoy va 4 nafar Hind askari jarohatlangan. Hozirda mazkur hududda vaziyat nazoratga olingan. Hodisaning boshqa tafsilotlari hali ochiqlanmagan. To'qnashuv haqida ma'lumot Hindiston va Xitoy quruqlik qo'shinlari qo'mondonligi vakillari muzokaralar olib borgandan ko'p o'tmay paydo bo'ldi. Tomonlar chegara hududlaridan qo'shinlarni olib chiqish masalalarini muhokama qilgan.